Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ikkinchi dars. HTML elementlari. HTML elementi boshlang'ich tag, ba'zi kontent va tugatish tagi bilan belgilanadi. Eslatma: ba'zi HTML elementlarida tarkib yo'q. Masalan, bir tagi element. Bu elementlar bo'sh elementlar deb ataladi. Bo'sh elementlarda yakuniy tag yo'q. HTML elementlari. HTML elementi boshlang'ich tagdan tortib to tugatish tagigacha bo'lgan hamma narsadir. Tag name tagi ichida content shu yerda. Ichki HTML elementlari. HTML elementlari ichki joylashtirilishi mumkin. Bu elementlar boshqa elementlarni o'z ichiga olishi mumkinligini anglatadi. Barcha HTML hujjatlari ichki o'rnatilgan HTML elementlaridan iborat. Quyidagi misolda 4 ta HTML elementi HTML, body, h1 va p tagi mavjud. Element p paragrafni belgilaydi. Uning boshlang'ich yorlig'i p va tugashi /p tagi mavjud. Qachon yakuniy tagni o'tkazib yubormang. Ba'zi HTML elementlari hatto oxirgi tagni unutgan bo'lsangiz ham to'g'ri ko'rsatiladi. Bo'sh HTML elementlari. Tarkibsiz HTML elementlari bo'sh elementlar deb ataladi. Bir tagi satr uzilishini belgilaydi va yopish tagi bo'lmagan bo'sh elementdir. HTML katta harflarga sezgir emas. HTML taglari katta kichik harflarga sezgir emas. Katta P bilan kichik p bir xil degan ma'noni anglatadi.